Asl jigar jigaridan jonin ayamas. Kambag'almu boyligiga aslo qaramas. Uchsa agar omad qushi uning boshidan, jigardan boshqasi kuniga yaramas. Jigarning qadriga yet ey oqil inson. Jigarning baxtiga sen ham quvongin. Uning omadiga sen bo'lgin xursand. Avayla, e'zozla o'z jigaringni, jigarni qadriga yet ey oqil inson. Jigar degan nomga dog' tushirmagin. Tiling shirin, diling pok bo'lsin doim. Alloh bergan rahmatiga shukr qil, jigaringni qadrin et, yod qil ey oqil inson. Muhtaram birodarlar, oyatni ko'p gapirib beramiz. Yana bir esga olib qo'ysak, podshoni